Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mana bizga Samsung modellarimiz keldi, ko'rishingiz mumkin. Samsung A17 4G bo'ladi, 1 oy garantiyali. Buni xotirasi 428 bo'ladi. Buni 3 xil rangidan kelgan, ko'rishingiz mumkin. Mana qora rangi, ko'k rangi, grey rangi. Bu yoqda A26 modelimiz. Samsung A26 5G bo'ladi. Xotirasi 6128 bo'ladi. 1 oy garantiyali. Buni qora ranglardan kelgan. Mana hamma so'rayotgan A36 xotirasi 8128 5G bo'ladi. 1 oy garantiyali. Buni qora ranglardan kelgan. Mana bu yoqda F17 5G 1 oy garantiyali. Xotirasi 428 bo'ladi. Buni ikki xil rangidan kelgan. Violet rangi, qora rangi. Bu yoqda M17 modelimiz 5G, xotirasi 428, 1 oy garantiyali. Buni ikki xil rangi kelgan. Mana blue rangi, grey rang. Buni ko'rishingiz mumkin mana. Samsung F36 5G, xotirasi 628 bo'ladi, 1 oy garantiyali. Buni qora ranglardan kelgan. Kimga shunaqa telefonlar kerak bo'lsa, donaga ham, optimga ham chiroyli narxlarda qilib beramiz. Abu Saxiy 66-do'kon.